Assalomu alaykum barcha barchaga jumaning fayzi, barakati, xayri va yaxshiliklari sizlarga bo'lsin. Bilasizmi, Qatarda bo'lishimga qaramasdan telefonim portlayapti. Finalga bilet. Hamma Qatardagi shu finalga bilet so'rayapti. Nimaga? Chunki juda ham ko'plar aynan shu kunni hisoblab samolyotlarga bilet olishgan, O'zbekiston terma jamoasi finalda o'ynaydi deb o'ylab maqsad qilib, umid qilib bilet olishganda. Hozir shuni dardi yuribman. Inshaalloh bir 100-200 ta bilet topishim kerak, nima qilib bo'lsa ham. Harakatdamiz, harakatda. Chunki vatandoshlarimiz kelib olishgan. Hech bo'lmasa mana shu Qatar bilan Yordaniyani o'yinini ko'rib ketaylik, shouni ko'raylik deyapti. Harakatdamiz, olg'a O'zbekiston. Bolla BMW'ni qarayın, yorvaribdi mashina. Prosta yorvaribdi bari. Oldiga borib bo'lmadi, chunki qanaqadir sheyxa o'tirib ketdilar. I ko'tarilgan. Vau. Prosta zver BMW ekan bari. BMW'ni unchalik yoqtirmayman, lekin mana mashinani ko'rib hozir prosta bari aqldan ozdi odam. Hammaga shunaqa BMW'lar nasib qilsin. Azizlar, assalomu alaykum. Osiyo futbol konfederatsiyasining ofisini oldidaman. Daje arablar mana shu talab tashlayapti, qarang, bilet yo'q. Bugungi finalga Qatarlar ichkariga kira olmayapti. Hozir lekin xonim shunday keldi, BMW'ni itiga o'tirib, hali o'sha BMW'da kelib, biletlarni olib ketdi, qoyil qoldim lekin. Qisqasi, o'yin birinchi fakt Qatarda bo'lyapti, mahalliy aholi finalga chiqqan, kecha hattoki ularni podshosi ham kelib ko'rdi, yarim finalda. Ikkinchi fakt Qatarda 1 million o'zini fuqarolari bo'lsa, masalan, 5 millionta obslujuvchi odam bor. O'sha 5 milliontadan bilmadim, yana 1 million Yordaniyalik bo'lsa kerak. Mahalliy fuqaro, o'sha bu yerda ishlaydi, restoran, kafe, bar yoki yo'llarda, gastinalarda ishlaydi Yordaniyaliklar. Так что ertaga bomba bo'lishi aniq. Buni qaranglar mana. Mana bunaqangi nomerlarni faqat mesnilar to'qadi. 3 tali, 2 tali, 1 talilar. Shular hammasi bilet dardida yuribdi. Orzuyim daka-dakasi ekan o'zi bor. Jeep Wrangler'da yorvaribdi lekin bor brat. Kichkinagina takoy tuning qilgan javna qanga nima emas, nima deydi? Mashina qilib bir narsa emas, просто zo'r afarmlayni qilib qo'yibdi. Javunchalik ko'p pul ham ketmagan, mana mana narsasini yasatgan. Tagiga mana qildirgan, bu ham qanot yasatgan. Sal suzit qilib balonni sal aniq chiqargan. Yorvaribdimi yo'qmi, nima deydilar? Haydab qo'yarmi deydilar? Chimyon tog'lariga-yu nanaylarga-yu. Lekin iplos finalga bileti bor ekan, aytdiki, ma deb hammani ko'zini kuydirib qo'yib qo'yibdi. Lekin yoribdi mashinani, nima deydilar? Zver lekin. Vaqt kech bo'lishiga qaramasdan juda ham ko'p muxlislar Yordaniya Qatar final uchrashuviga bilet oqtarib, Afrikani ofisiga kelishgan. Bu yerda mana bitta pachkalab turishdi, naryoqda yana pachkalab turishibdi. Yana bitta xabar, O'zbekistondan yaxshi niyat bilan samolyotda bugun 170 ta odam uchib kelgan. Shular ham mendan iltimos qilishyapti, Abdurahmonjon, finalga bilet topaylik deb. Yo'q, nima qilamiz? Iloj yo'q. Final Qatarlarda o'ziga bilet yo'q, ne to'shdi bizga. Lekin O'zbekiston finalga chiqqanda albatta kvotamiz bor edi va biletlarni berishar edi. 500 ta desak 500 ta, 1000 ta desak 1000 ta berishardi. No, afsuski O'zbekiston finalga chiqa olmadi. Mayli, harakat qilyapmiz. Xudo xolasi o'xshab qolsa O'zbekistondan kelgan muxlislarga ertangi o'yinga finalga bilet albatta topamiz. Azizlar, bugun final Qatar Yordaniyaga qarshi o'ynaydi. Aynan futbol finali Qatarda bo'layotganligi uchun, aynan Yordaniya chiqqanligi uchun, chunki eng katta diaspora Yordaniyaniki va boylar ikkalasi ham biletlar narxi necha tela tomonga ketib qoladi. VIP joylar 5000 dollar. O'sha ham yo'q. Hozirgina bitta tanishimiz bilet topdi. Eng 5-chi qavatdan joyda 320 dollardan oldi. Так что jahon chempionatining finali kapek bo'lib qoldi. Ko'rib turgan bo'lsangiz, orqamda politsiya o'rab olgan. Hech kimda hali kassa tomonga kiritmayapti, chunki kassani o'zida bilet yo'q. Bu tomonda ham odamlar, qisqasi hamma bilet oqtardi. Qatarliklarni o'zlari yalinib bilet oqtarishyapti. Va bugun finallardagi Osiyo Kubogi finallaridagi rekord o'rnatiladi, deyishyapti. Butun Lusail stadioni liq to'lib, birorta ham bilet qolmagan sotiladigan. Biz futbolga ketyapmiz Lusailga. Tan taran tan taradan tan tan taran tan taradan tan taran taran taran. Alhamdulillah. Azar
Bir gap bordi. U on chiroyligini qarang. Bitta gap bordi. Yetkazganiga shukr. Alloh shu biletlarni bizga taqdim qilib, hurmatimiz qilgan insonlarni umrini, hayotiga fayz barakat bersin, ziyoda qilsin. Alhamdulillah. Final tickets. Azlar shu odamlarni ko'ryapsizlarmi? Hammasi stadionga ketyapti. Bular pachka-pachka bo'lib, lekin bitta Abdurahmon Fazilovda alhamdulillah VIP bilet bor. Hozir kirib boraman. VIP bilet bilan bo'ladimi? Boshqa narsa bilan bo'ladimi? O'zingizning ichimligingiz bilan siz stadionga kira olmaysiz. Bizni hozir ochamiz deb turib. Maşallah, bunday qilib turib, o'ng qo'lga olamiz. Bismillah. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Stadionga ketamiz. Hamma tomoshalarimiz. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. İnşallah yarım saatten ki stadyonun içinden bomba videolarda kutup koyular. Her hele kimi korup kaldım. Tomo! Gambare! Tomo! How are you? Konnichiwa! Konnichiwa! How are you, brother? Don Ziki! Konnichiwa! Harikata gozaimasu! Tomo! Qatar? Qatar, no! Azlar, bilinglar. Nima bo'lishdan qat'i nazar, O'zbekiston futbol ligasidan boshqasini kiymayman. Gambare Japan. Arigato gozaimasu. Sayonara. Sayonara. Ko'rsatyapti bileti yub ekan deb. Esiladi bo'lsa, mana shu stadionda finalda haligi Burak bormi yoki hali mana bunaqa sepadigan bormi yoki boshqasi bormi? Hammasi shu yerdan kirib, deb chiqardi. Yorvaribdi stadionni. Har bitta skameykada bittadan bayroq qo'ygan. Hozirgina Shohruh Xon kelib tepaga chiqib ketdi. Men bilan ko'rishib, choy poy ichib chiqib ketdi. Endi hozir asta borib o'zimiz joyimizga o'tiramiz. Uchrashuv boshlanmoqda azizlar. Yana soniyalardan keyin. Mana bu tomonda endi Iordaniyaliklarning sharfini tortishdi. Birinchi taym Akram Afifning goli hisobiga 1-0 yakunlandi. Haligi nima deydi? Qo'poq bo'lsa ham ko'rmaganini ko'rgani qursin deydi-yu. Mashalloh. Biqin boshlandi. Choyxona. VIP, VIP dislar, VIP ahvolni ko'ringlar. Qaranglar. Hamma joy biqin bo'ldi. Hamma joy biqin, press, tualet ochirib. Lekin juda ham katta spros. Joy yo'q, odamlar tikka turib yapti, hammasi choy poyini ichyapti. Gol bo'ladigan bo'lsa, Qatarli 10 ta majbus sanga mandan dedi. Ya'ni choyxona degani bu. Kutamiz. Aprelda qaytganda qilib berasan, hozir vaqtim yo'q dedim. Davay. Gol bo'lsa 10 choyxona. Qana hal tugamadi. Hujum tugamadi. Ha, ina.
Mana bizga biraz. O'zbekistonliklar bilir. Yilgiz tantash bilan turib shu yerda. Mana medal olyapti endi. Davay Yilgizjon. Ana eshitdilarmi? Qarochi, kim chempion bo'lsa bo'lsin, lekin biz Osiyo chempionatida oltin medalni baribir ham oldik. Yilgiz tantash, malades. Gapda. Bir normalni baqira olmadi ham. Bir normalni turib, hali Qatarni chempionligini e'lon qilganda, deb baqira olmadi ham. Hamma bilib turibdi. O'sha gap. Lentaga o'tsanglar, komment qoldirishingiz mumkin. Qatar o'zicha bayram qilyapti. Lekin bu yerda o'yin kulgi qilayotganlar qatarliklar emas. Prosta har xil kelgindilar. Tam Suriya, Biriya har xil joylardan kelgan, vallohu alam. Bir narsani aniq aytaman. Sizlar ham aniq bilgan narsani. Baribir ham orqasiga vallohu alam deymiz. Tushungan tushundi nima demoqchiligim. Onangni emgur deb so'kkim kelyapti, bora qara. Mana shu yerdan shunday o'tib ketsangiz bo'ldi. Yo'q, bular nima qilgan? Bunday kirasiz, bunday kelasiz, yana qaytasiz, yana kelasiz, yana qaytib, 5-chidanmi, 4-chimi, 6-chidan chiqib keyin o'tib ketasiz. Kelayotgan potokni bitta teshikka yutmaslik uchun mana mashinaqa qilib Hojiboy rahmatli aytganlari nem qilib boradi. Chota qaytamiz kim nem deb qaytib keladi. Stadioningga ham, stadioningni direktoriga ham, mana shu to'ntarilgan qozoningga ham. Lusel. Metroga kirib ketyapmiz. Osiyo chempionati tugaganiga qarang. Yomg'ir yog'ardi, qarang. Yomg'ir yog'di. Rain. Yomg'ir yog'ishni boshladi. Uhti, gubra qasir. Yakunlandi. Bir tane narsa, qarang. Agar hozir O'zbekiston agar mashni yutganda yo boshqa komanda yutganda baqir chaqira hech kim ketyapti. India chalo music, davay. Tap ta tap ta tip ta tap ta tap ta tap ta tip ta tap ta tap ta tap ta davay. Chalo India. Chalo. Chomaydi bular. Chunki bular chempionlik qanaqa qo'lga kiritilganini juda yaxshi biladi. Hamma ko'rib turibdi.